Vazirlar Mahkamasining 2020-yil 14-apreldagi qarori asosida Adliya vazirligi tomonidan hokim qarorlarini ishlab chiqish, kelishish va ro'yxatdan o'tkazishning yagona elektron e-qaror tizimi tatbiq etilganidan xabaringiz bor. Mazkur tizim joriy yil boshidan Qashqadaryo viloyatida eksperiment tariqasida sinovdan o'tkazilmoqda. Toshkent viloyatida mas'ul tashkilotlar xodimlari uchun tashkil etilgan seminar-trening ham aynı shu maqsadga xizmat qiladi. Viloyatda mavjud imkoniyatlardan kelib chiqib, muddatidan oldin viloyat hokimi va viloyat darajasidagi 44 ta tashkilot tomonidan tayyorlangan hujjatlar e-qaror tizimiga joriy etildi. Elektron raqamli imzosi bilan tasdiqlanadigan qaror loyihasini hokimlik mutasaddi xodimlariga tushuntirmoqdamizki, shu loyihani ishlab chiqishdan boshlab e'lon qilishgacha bosqichlarni tushuntirib o'tilyapti. Bu qaror loyihasini Toshkent viloyat hokimi viloyat darajasida birinchi marta hech qanday qog'oz byurokrat to'siqlarsiz elektron o'zaro axborot almashinuvi asosida elektron raqamli imzo bilan birinchi qarorni qabul qiladilar. Aytish kerakki, bu yo'nalishdagi birinchi qadam sifatida Toshkent viloyati hokimi vazifasini bajaruvchi Davron Hidoyatov tomonidan ilk bor 4 ta qaror elektron tarzda imzolandi. Mazkur yangilik keyinchalik viloyatning barcha tuman shahar hokimliklarida joriy etilishi ko'zda tutilgan bo'lib, hozirda bu yo'nalishdagi sa'y-harakatlar boshlab yuborilgan. Hamma idora bir-biriga ulangan bo'ladi, avtomat tarzda bu narsa joriy etiladi.